Assalomu alaykum barcha YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan Kamina har doimgidek Mansurbek va siz yo'llar sizning kanalni tomosha qilyapsiz. Aziz obunachilar, sizlarga aytib o'tganimdek, uy qurilish jarayonida aytgandim, 20 yil qayerda yashaganman. Ko'pchilik aytadi, siz o'zingizni ko'rsatmaysiz, ya'ni oldin yashagan uyingizni umuman ko'rsatmagansiz. Shuni ham ko'rsating va bir ikki og'iz haqida gapirib o'ting deb juda ham ko'pchilik aytdi. U paytda sizlarga ko'rsata olmasdim. Chunki mana endi hozir ko'rsataman, chunki biz ko'chyapmiz. O'sha sizlarga ko'rsatgan uyga ko'chyapmiz o'sha. Xudo xolisa, endi hozir sizlarga batafsil ko'rsatib o'tishga harakat qilaman do'stlar. Albatta men bu joyga oldin domda yashaganman. Kichkinaligimda albatta bu joyga 2 yoshimda kelganmiz. Men 2 yoshligimda kelganmiz. Dadam, onam, akam, opam, men. Biz 5 tamiz. 20 yil shu joyda mana yashaganmiz. Hozirlar ko'rsataman. Bu joy mana. Xudo, Allohga shukr. Shuncha joyni yetkizib qo'yganiga shukr Alloh. Mana ko'ryapsizmi, shunaqa joyda yashaganman men. Mana patologlari, yaponlari xullas ko'rib turganingizda mana. Xuddi shu joyda yashaganman. Bu joyga ko'chib kelganda juda ham kichkina bola edim men. Mana rozetkalar bilmadim, kichkin uyda bunaqa bo'lmasa kerak. Mana pechkalar, lekin shu pechkamiz, shu ikki xona uyimizni bizni bomba qilib isitib yuborardi. Mana shu joy. Mana yana bu tarafda bitta xona bor. Mana ko'rib turganlardek, xuddi shu uyda 20 yil, mana 20 yil yashaganman do'stlar. Mana xuddi shu sizlar ko'rgan uyda 20 yil yashaganman. Ko'pchilik har xil gaplar bilan haqorat qiladi, ko'pchilik savol beradi misolda. Nimanga kerilasan, mana shunaqa joyda yashagan ekansan deb savol berib, ko'pchilik shunaqa qilishi mumkin. Shu videoyingiz kommentariyasida yo'q do'stlar. Men bu narsadan umuman uyalmayman. Nimaga? Chunki men 2 yoshimda kelganmiz, bu yerga hozir 22 yoshdaman. 22 yoshdaman, 20 yil. 20 yil biz shu yerda yashadik. Albatta opam turmushga chiqib ketgan, akam bor, men bor, onam va otam. Biz to'ralamiz. Opam turmushga chiqqaniga mana 6 yil bo'lgan bo'lsa, uje 6 yildan beri biz to'ralamiz shu yerda yashab kelyapmiz. Uje nima deydi? Nima deyishni ham bilmayapman uje. Chunki sizlarga bor sharoitimni ko'rsatdim. Bu narsani men umuman uyalmayman. Nimaga? Chunki Allohga shukr, shuncha sabr qildik, shuncha sabr qilib chidab kelganimizga Alloh bir alaymadi, ol qo'lim deydi, ol qo'lim deb Alloh berdi. Pastga, ya'ni chekimni ko'rgansizlar, 8 xona zo'r qilib uy soldik, nom qolgan 6 xonasi bitmagan, 2 xonasiga bitib, endi ko'chib tushib ketyapmiz do'stlar. Sizlarga endi qayerda, masalan, sizlarga qayerda nimalar turishini aytib o'tib ketsam, chunki qanaqa qilib yashagansizlar bu joyda, jihozlar ham bo'lishi kerak-ku deyishingiz mumkin. Ishqo mana mana joyda sizlarga mana qilib ko'rsataman. Mana bu joyni ko'rib turibsizlar. Daji xolodilnikni o'rni bu yer. Oqlanmagan, chunki anchadan beri qo'yganmiz, ya'ni shu bo'yicha olinmagan, hammamiz ishda bo'lganmiz. Bu joyda razvedka, xolodilnik savilgan va bu joyda mana ko'rib turganlarda, mana bu yerda, bu yerda xolodilnik bo'lsa, bu joyda biz nima qilardik? Ya'ni prixoshka, ya'ni oyoq kiyimlarni qo'yadigan, kurtka, kiyimlar iladigan joy bo'lgan bu yer. Joy bo'lgan. I shu bu joyda bizni sochiqlarimiz ilinib turardi. Bu yerda shampun, mila birikta narsalarni shu joyga qo'yib qo'yardik. Bu joy bizni kuhnyamiz edi. Ishonasizlarmi? Xuddi shu joy, mana shu joy bizni kuhnyamiz edi. Shu joyga ozgina narsa qo'yib, ustiga stol qo'yardik-da, mana shu joyga. Shu joyga mana stol qo'yib, ustiga elektronik pechka bo'ladi, elektronik pechkani qo'yib, nima qilardik? Ovqat pishirardik o'sha yerda 20 yil davomida, mana ovqat pishirib keldik. Yana bitta narsa, mana shu joy, mana xuddi sizlar ko'rgan shu joy, mana shu joyga biz nima deydi? Kuhinni, ya'ni idish tovoq, piyola, pichoq, xullas kuhinni bo'ladi. Kuhinni qo'yganmiz bu joyga. Kuhinni turardi. Bu joyda biz qishda, masalan, yozda bir ikkita narsalar ustiga qo'yib, binoni sotib qo'yib, bir ikkita narsalar qo'yib yurardik. Hozir qishda bu yerga
o't yoqardi biz shu ikki xonamizni вообще zo'r qilib istardi. Shu ikki xonaga bemalol yetardi mana sizga. E shu onam nazar aytib o'taman, onam gullarga juda ham qiziqadi. Bora birinchi biz ko'chib kelganimizda bilmadim, ancha-muncha odamda bunaqa gul yo'q edi. Uyga qo'yib qo'yadigan o'zini gullar bo'ladi. Masalan, mana o'zlar ko'rsataman. Mana shu gulni onam o'stiradi. Mana bor, necha metr ham bo'lib ketgan hozir. Necha metr mana shu tuvaydagi, mana shu tuvaydagi gul hozir mashnaqa bo'lib ketgan. Bu eslaga yana aytib o'taman. Bu rostanli gul, birorgilar o'ylashi mumkin, anaqa nima deb? Yo'q. Hozir men sizlarga shu joyini mana yirtib ko'rsataman. Onam ko'rsa meni yirtadi, lekin mana haqiqiy gul. Onam ko'rmadingiz deb hisoblayman bu yerda. Mana yana sizlarga gullarni ko'rsataman. Mana. Xuddi shunaqa gullarni juda ham ko'p olib kelardi onam. Ya'ni bizda shu joy to'ldir gul turardi. I bu tarafga ham gul qo'yib qo'ygandi onam. I yana to'xtalasizlarga bir chekini ko'rsatib boray. Bu tarafga mana sondiq, mana ko'rib turganlaringizda bu yerga sondiq, bu yerga javon qo'yilgan. Sondiqning ustiga to'shaklar ilinib turardi. Bu yerda javon bor edi. Biz eski narsalarimizni, eski emas, kiyim kechalarimizni shuning ichiga qo'yardik. Keyin bu joydan biz mana ko'rib turgan bo'lsangiz, mana shu yerdan biz parda to'sib qo'yganmiz. Bu yoqqa shtovlar ko'rinmasligi uchun parda to'sib qo'yganmiz. Bu joyda eshik bor. Mana bu yerda eshik bor edi. Bunisida yo'q edi eshik mana. Ishcho yana bu yerga kirganda bu burchak bir marta televizorni portlatib o'rganim sababli bu yer qorayib qolgan mana. Haligacha qorayib turadi. Bu burchakda televizor turardi. Bu yerda yana bir ikkitacha javon turardi do'stlar. Shunaqa gaplar do'stlar. Qo'limdan kelgancha sizlarga hammasini aytib o'tdim. Oldingi videoda aytib o'tganimda sizlarga ko'chayotgan paytimda qayerda yashaganman va qanaqa sharoitda yashaganman hammasini aytib o'taman degandim. Mana hammasini aytib o'tdim. Bu narsadan uyalib yoki boshqa narsa qilmayman, chunki 20 yilgi yoshligim shu yerda o'tib ketdi. Baribir bolaligim shu yerda o'tganligi uchun baribir g'alati bo'ladi ekan odam. Kichkina shu ikki xona uy bo'lsa ham baribir hech kimga bergim kelmaydi. Afsus, bu uyni o'z egasini topib ketdi uje. Nima ham qilamiz, boshqa ilojimiz yo'q. Alloh ikki xonasini oldi va bizga 8 xonasini berdi. To'g'rimi? Shunaqa gaplarni, bu gullarni biz hozir olib chiqib ketamiz. Bitta bo'lmasdan gullar olib chiqib ketilamadi do'stlar. Va yana nima desam bo'ladi? Bo'ldi. Faqat shu do'stlar. Yana nima desam bo'ladi? Shu biz shunaqa sharoitda o'sganmiz do'stlar. Ko'pchilik qiziqdi shu narsaga. Shunaqa shay ko'pchilik qiziqqanligi uchun shu videoni yasayapman. Ko'pchilik noto'g'ri tushunib iltimos. Odamni diliga ozor berishni yig'ishtiringlar kommentariyada. Kommentariyada uni ko'rsatmabsan, bir yo'li buni ko'rsatmabsan, bunaqa shunaqa gaplarni iltimos yig'ishtirishinglarni iltimos qilaman, chunki bu libo'y insonni ham bunaqa gaplar gapirganlarda xafa bo'ladi, chunki ko'ngliga ozor yetadi. Ishonib sizlarga bir narsani video qilib chiqarib ko'rsatdimmi, ulug' odam ustidan izdivatsiya qilib kulsanglar 100% bu insonni nima deydi, ko'ngliga tegadi. Bu yerda nimalar bor ekan mana? Sim karta. Yoshlikda sim karta yig'ishga juda ham qiziqardim mana. Kichkinaligimda sim kartalarni to'plashga juda ham qiziqib, qayerda qanaqa sim karta bo'lsa, olib shu narsani ichiga to'plardim mana. Shuncha sim karta. Buni ichida 15 ta sim karta bor. Biz shu paytgacha yashab kelib, svetga to'lagan kvitansiyalarimiz shuncha bo'ldi. Shuncha bilmadim, bu 20 yildan ichidaginisimi yoki uning ichidan bir nechtasi sirg'itib olingan yoki boshqami bilmadim. Shu yerda turibdi. Asosiy sim kartalarim. Chunki yoshligimdan to'plagan bular. Shunaqa do'stlar, bu uy bilan endi xayrlashamiz. Boshqa nima ham deyman endi. Boshqa ilojimiz yo'q. Xudo xolisa, uyimi bitish ko'chib tushayotganimizni ham sizlarga ko'rsataman, chunki bu ham juda qiziq bo'ladi sizlarga. Xudo xolisa bu uydan chiqdik endi bo'ldi. Birovni uyi bo'lib hisoblanadi bu. Do'stlar, mayli, ishlarga omad, hammaga rahmat. Oxirigacha ko'rganlar bo'lsa, men oxirigacha ko'rdim deb kommentga yozinglar. Oxirigacha ko'rganlar uchun aslo hammalarga rahmat aytaman do'stlar. Videoga iloji boricha qo'ldan kelgancha like tugmachasini bosib,
kanalga obuna bo'lib va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysanglar, sizlar uchun menga bo'lgan eng katta yordam shu bo'ladi do'stlar. Eng katta yordam shu bo'ladi. I shoh. Hammaga xayr, sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.